Dunyodagi eng xavfli odam o'zini aqlliman deb o'ylab, aqli o'rgata odam bo'ladi-yu. Bilasizlarmi? Shu qarz olib qoldim, nima qilsam ekan desa, сразу kredit olganda zo'rab ketadi. Вот tashi mana shu eslilik qilaveradi. Qizim bilan anchadan beri gaplashmayapman, urushib qolganmiz. Hozir yozsam yozamikin, nima deb o'ylaysan desa, сразу yozadi aniq. U qiz senga mubtalo bo'lib qolgan. Do'stim, ishon, men odamlarim sezyapti, hozir o'zini o'zi bo'lishga dimlab yig'lab yotibdi qiz. Hijron ko'chalarida yurib seni eslab. Yozgin-da yomonga, yaxshimisan deb yozgin deydi. Bo'pti deb tur, yaxshimisan deb yozadi, сразу bloklab qo'yadi. Bo'ldi endi, pishdi уже. Istoriyasini ko'rish uchun ham boshqa akkaunt ochish kerak, fake akkaunt. Mo qizga yoza olmayapman do'stim. Lapashlik qilib jinni ketdi narsa yozib qo'ymay deb desangiz, berib tur, men yozib beraman deb. Bilasizlarmi nima deb yozgan? Yaxshimisiz, sizlarda ham chorshanbami bugun deb yozibdi. Haligi qiz ham yo'q, bizda dekabr bugun deb ответ qilib. Nechinchi yil siz degan ekan, 2005 deb. Desa, 2005 bo'lsa, sizni ham muchalingiz tovuqmi yo chiroylilar uchun alohida muchal chiqqanmi? Ko'ynimayli deydi. Haligi qizni xayolida mendan тупой odam yo'q yer yuzida уже. Jakuy bilan meni qo'shganda IQ'imiz 5 deb o'ylaydi. Uyingizda nechta razvedka bor deb yozmabdi ham.